Mani nafsi nomard qimmatga olganman. O, ana, odobnoma o'qituvchinikiga keldik. Jaziyoli odamlar deyishlar. Kelaver. Voy, yumshoq nimani bosib oldim? Ustozim. Man ichaman har kuni. Sani deb ichyapman man. Ichmoqchiman. Ha, nimadir olinglar. Постой, паровоз, не стучите колеса. Bular yeyish uchun oldin ichish kerak ekan. Yengil kirib kelishiga 15 minut qolibdi. Turinglar, ko'chada kutyapmiz. Bo'pti, biza ketdik, shuni qoldi. Kerak. Yillari hayot sabog'ini eslatar go'yo, yillar to'ldiradi umr. Ye! Salut, salut! Bu yolg'on emas hayoki. Aya, salyut qani? 38 ga kirib hali salyut ko'rmadim. Faqat ovozini eshitaman. Yangi yil.